Россия пойтахты Москва шахрыда антика фестиваль ташкил кылынды. Унда ата-аналар фарзандлары билан бирге иштирок этишлери мумкин. Бунинг учун эсе ноодатий балалар аравачасы болса бас. Tadbir shaharning markazidagi Maksim Gorkiy nomidagi bog'da bo'lib o'tdi. Festival shartiga ko'ra ishtirokchilar eng original aravalar bilangina unda qatnashishlari mumkin. Ularni kuzatar ekansiz, haqiqatdan ham kichkintoylarning bir-biriga o'xshamas ulovlarni guvohi bo'lish mumkin. Aravachalarning aksariyati qo'l mehnati yordamida bezatib chiqilgan. 100 ga yaqin aravachalarning har biri esa raqamlab chiqilgan. Namoyish so'ngida esa hakamlar hay'ati ular ichidan g'oliblarni aniqlashdi. Ma'lumot o'rinda aytish mumkinki, mazkur festival 2008-yildan beri nishonlab kelinmoqda va unda ishtirok etishni istovchilar soni yildan-yilga ortib bormoqda.